یک چخلسان تکم تاک سوده قره دوست قره بابره یک چخلسان کرسد ازن اتنگ رحمت بابر چواغن بلد حلال حلال بابر ملدی Bobur ki Bobur çavuk ki Hozirgi tashlangan 300 ming so'm qo'sh sarkani Qamasidan Bobur Chavag'an Oqqislog'da yarta laqabli oti bilan tayladi. Polvonni 300 ming so'm qo'sh sarkasini bering. Bobur telefon raqamingni ayt, Muhiddin aka 100 ming taylaydi. Bu hujjat